Stiv, tezroq tur, oydinga borish kerak bunaqa. E hozir namuncha uyg'ob turasan? Jonga tegding ne? Hammaga salom, bugun sizlar bilan Stiv. Bugun biz videomizni qani boshladik. Sen nima uxlab turibsan? E boraqa, sen yuzing yeb keldi. Nonushta qilganmiz. Sen jinni pinni bo'lgandirsan, a? Nega bunaqa qilasan? Man tezroq bozor uyg'odim. Hozir uyg'otding-ku, qanaqasiga nonushta qilaman? E, jinni. Chiqarsan. Maktabga borish kerak. Maktabda o'qitganlarni o'zi borar. Bir qadam yaxshi, men maktab. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Haykal turibdi. Короче, hop. Hobby. Yes. Maktabni eng oxiriga. Assalomu alaykum, ustoz. Bosdik. Assalomu alaykum, ustoz. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, ustoz? Men kech qoldim. Tezroq turmol. Nima qilyapsan? Olga kech qolasan. Jonga dedi. Ikkalasidan xonasiga kirib turardi. Video olasan, kechqurun bilan video olib uxlamadingmi? Uxlaqa tezroq. E, bo'ldi, ustoz. Hop. Mana o'tirishni qarang, jinni. Короче, hop, men oldiga o'tirib qo'yaymi? Tuzukroq, tuzukroq kim bu? Hop. Sen oldimga o'tirib turaver. No. Sural, namunchasan? Sen. Oh, bolalar, bugun biz ingliz tili fani workbookka o'tamiz. Test bo'ladi. Workbookka ahamiyatini yozamiz. Qani, ketdik. Bo'linglar, tezroq aytinglar. Och kitobni. Och. Mana ketgan och. Ne darsga ham o'tib. Endi 5 minutlik tanaffus bo'ldi. Suv pulay chiqishga. Maktabga qolamiz. Hop, bu yerda oshxona. Assalomu alaykum. Uzr aka. Vaalaykum assalom, yaxshi keldingmi? Nima olasan? Hozir qarab ko'ring, nimalar bor ekan sizda. Bread with beef ola oling. Ekan, buni to'g'ri ketadi. Bu shart emas. Qo'lim ochib ketuvdi. Suv pullaringiz yo'qmi? Suvlarni qolmadi hozir. Odamlar olib keluvdi. Ha, bo'ldi, rahmat. Ha. Maymunchi. Короче, ужин qilib oldik. Pastga tushamiz. Place bosamiz. Pastga tushib oldik. Turishini olaylik. Короче, bo'ldi. Bugun darsimiz faqat ingliz tili bilan matematika bo'ladi. Unaqa, unaqa qilinglar. Matematikga chiqinglar. Voy, jonga tegdi-ku, endi gapiraman desam ham. Chaqirib qolaveradi, chaqirib qolaveradi. Unaqa aytdi. Ustoz, Ha, nima deysan, Stiv? Ustoz, nima to'g'ri eshitildimi? Bilmayman, gap eshitildi. G'alati bo'lib ketdimi? E, g'alati bo'lib ketdim mana. Yaxshiyamki qavatdan yozildi. Hop. Ustoz. Ustoz, matematikaga chiqamizmi yo ishda bo'ladimi xonamizda? Bilmadim, ko'ramiz. Hozir borib bitta aylab kel, keyin gap ko'ramiz. Gaplashamiz. Ha, bo'pti. Aylanib yuraman unda man. Keyin xonamizda bo'ladimi, bilgan so'radim endi. Kelaman, so'rab ko'ray. Ustoz, matematika xonamizda bo'lar ekanmi? Ha, xonada bo'larkan. Tezroq joyiga o'tirib ol. Hovliga o'rtog'ingni oldiga o'tirib ol. Bugun o'rtoq kelmaydi, o'rtoqlar deb o'ylabman, kelib qoldi. Joy kam edi. Bugun kech ekan. Ha, bo'ldi. Ustoz mana shu yerda bo'lsa bo'pti-da. Zombi, zombi. Ne deysan? San oldingda o'tiraman, zombicha. Tekis bo'lasingda, mayli. Bitta o'tiraman. Ustoz, mana matematika yozgim kelmayapti-da. Sen juda bilim o'qiganmisan? Ha, maktabga keldik o'qishga. Nima deyman? Nima, faqat lakillab urish uchun keldikmi? Ustoz, daftar ololmadim-da, pulim yo'q edi. Ha, bo'pti. Ertadan qaytarmasin, qaytarilmasin, tushundingmi? Ha, xo'p. Ustoz, rahmat. Yes. Ha, bo'ldi. Bugun biz matematika fanidan bo'lkaralarni va bo'lalarni qo'shish, ayiruvlarni o'tamiz. Qaysi birini tanlaysizlar? O'shani o'taman. Qo'shish ayiruvini o'tiraylik. O'taylik, iltimos, ustoz. Ha, bo'pti. Oson tanlaysan desaram boru. Zo'r deyapti. Ha, bolalar, birinchi hujjatda 56ga 150 ta qo'shsanizchi? Ustoz, man javob beray, ustoz, man javob beray. Qani menchi? 156, yo, 150ga 56 deysiz. Ha, shunaqa dedim. 156 qo'shsa 206 chiqadimi? Ha, to'ppa to'g'ri. Hop, keyingisi 99ga 1 qo'shsanizchi? Oson, ustoz, namcha kichkinalarni kim berasiz? Man aytay. Qaraychi. 100, ustoz. 99ga 1 qo'shishni bilmaysizlarmi? Endi ayron o'tamiz, ha? Hop, 99ni 199ni 99 ayirsanizchi? 100 bo'ladi, ustoz. Ha, bo'ldi. Matematikamiz tugadi, ketaverishinglar mumkin. Yes. Ustoz, bugungi bahoyim nechi? 5 bo'pti, bor, ketur, bor. Kecha vaqtli keyin, xo'pmi? Hop, ustoz, rahmat. Man bular ingliz nima, anavi jismoniysiga ham qoladi. Man jismoniyga qolmayman bugun. Ruxsat oldim. Mana shu opani kimdan desa yozib ketinglar, o'lgan mana shu deb. Точно biladi ismi. Ko'rdingizmi? Hop, короче. Man ustiga olsam. Ne, unaqa qilib tashlagan ular. Oladi. Endi bilmadim. Hop, uyga ketdim. Ha, jinni qarab turishini qaranglar. Tappicha. Steve. Borman, jinni sifat, bugun maktabga. Boyim kelmadi. Jinni bilim o'yamsan, ha? Shuncha o'qib turding. Ne borman, ne hozir? Bugun shanba edi. Hozir men boshqalarnikiga bordimmi? Endi senga biroz qilib ko'radi. Borasan o'ylab ekan. Sen hali video to'xtatib oling, senga qanaqa ko'rsataman. Nima qilish tushundingmi? But Steve but deb yozib ketinglar kommentariyaga, bolalar. Kalimatim ham buzilgan deb borib. Grozi. Короче, hop. Videom o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimga layk bosishni esinglardan chiqarmanglar. Hammaga xayr, пока.